Do'stlar, qaranglar, kelayotgan ukam bilan pul yutuqli o'yinni taklif qilaman. Assalomu alaykum, Hormang, qalaysiz? Oy, oy, qarang, agar siz Temur брат ga va Temur брат homiylariga подписка bosgan bo'lsangiz 10 million, oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz 1 million bermoqchiman. Shartlar bajarilganmi? Instagramdan. Ha, Instagramda. Qani, tegi tekshiramiz. Pullarni ushlab turasiz, ushlab turasiz. Men bularni ham ushlab turing. Instagram kirib bering. Instagram, Instagram. Shuncha Samarqandda yurganingiz, man sizni uchrataman deb o'ylamaganman. O, samarqandliklar mani ko'radimi o'zi? Temur брат, Temur брат ga gap yo'q, подписка bosilgan. Qarang, agar oxirgi 10 ta videomdan хотя bitta birinchi bosilgan like uchun 1 million, undan keyingi likelar uchun yana 100 ming so'mdan beramiz. Like qilganman. Bir, ya like bosilmagan, 2, 3, wow, gap bo'lishi emas, 1 million yutdi. Voy, do'da. Undan keyingi likelar uchun yana 100 ming so'mdan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 million 109, 10, gap yo'q, 1 million 100 likelar uchun yutdingiz. Agar homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, men sizga ushbu 10 million pul yutug'ini beramiz. Qani, Hammasiga ketdi. Подписка bosganman. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Ushlab turing, ushlab turing. Wow, do'stlar, mana u samarqandlikmisiz? Ha? Tojikchani ham bilasizlar? Voy, gap bo'lishi mumkin. Do'stlar, qaranglar mana. Homiylarimizga подписка bosgan va shartlarni bajargan. Faqat qarang, 10 ta videodan 10 ta videosiga like bosganingizda ushbu pulni berardim, lekin siz 10 ta videodan bir ikkitasiga like bosgan bo'lsangiz, birinchisi uchun 1 million, ikkinchisi uchun sizga yana 100 ming so'm pul yutug'ini beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Voy, lekin nima qilasiz endi shuncha pulni? Ay, uylar. Ehtiyot bo'ling, uyga borguncha papkangizga solib oling, xo'p? Voy, gap, man charchamang. Voy, do'stlar, qaranglar. Gap bo'lishi mumkin. Do'stlar, qaranglar. Homiylarimizga подписка bosinglar va shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar. Keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, do'stlar.